أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد الله تعالى دنيا حياتنا مثالا كيلتر بيتادك اعلموا بليلر Bililer ki i'lemu ennemel hayatü dünya la'ibun ve lehu. Dünya hayatı fakat oyun, külgü, ziynet. Adamlar uzara ortalarda fahırlanış ve mal dünya balaçakalarda kim kub müsabakalaşlik. Dünya hayatını Allah Teala Kur'an'da misalini mana şu degan. La'ib oyun ve lehu külgü va zina va insonga yoqadigan ziynatlar. Va tafaxur odamlar o'zaro har kim o'zida bor narsa bilan faxrlanishligi. Va takasurun fil amvali val avlad mol dunyo va bola chaqalarda kimniki ko'p deb esa insonlar musobaqalashishligi. Bugun ana shu takasur surasining tafsir bilan tanishamiz. Takasur odamlar o'zaro kimda ko'p bo'lib musobaqa qilishligi. Kimdir mol dunyosining ko'pligi bilan kimdandir ziyodaroq qilaman deb musobaqalashishligi. Kimdir bolachaqasini ko'paytirish bilan kimdandir ko'proq qilaman deb musobaqalashishligi. Kimdir uy joy, kimdir esa zeb va ziynat va hokazo. Har kimning o'zini chalg'itadigan bir ziynati bor. Mana shu narsalar bilan odamlar kim uzarlik o'ynab chalg'idilar. Mana shu takassur degani. Takassur degandan bilingki, arab tilida tafaul, ya'ni takassur vazni bir kishidan sodir bo'ladigan fe'l emas bu. Odamlardan o'zaro bir jamiyatdan sodir bo'ladigan fe'l bu. Ya'ni odamlar o'zaro bir-birini aldab yuradi. Kimdir kimnikidan ko'proq harakat qilishga qarab bir-birini aldab yuradi. Alloh taolo takassur surasida aytadiki, alhakumut takassur. Ana shu takassur sizlarni chalg'itib qo'ydi deydi. Alhakumut takassur mol dunyonimi, bolachaqanimi, nimani bo'lsa ham ko'paytirishga harakat, o'zaro insonlar musobaqalashishligi sizlarni chalg'itib qo'ydi. Hatto zurtumul maqobir. Hatto qabriston ziyoratiga borgunga qadar chalg'ib yurdinglar. Ya'ni o'limga qadar chalg'ib yurdinglar deydi. Kalla saufa ta'lamun. Yo'q, hali sizlar bilasizlar. Summa kalla saufa ta'lamun, so'ngra hali yana ikkinchi marta bilasizlar. Kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin. Yo'q, agar sizlar haqiqiy bilganlaringda edi, chalg'imagan bo'lardinglar. La tarawunnal jahim, hali jahannamni ko'rasizlar. Summa la tarawunnaha 'aynal yaqin. So'ngra jahannamni haqiqiy ko'zlaring bilan ko'rasizlar. Summa latus'alunna yawma idin 'anil na'im. So'ngra u kunda yana bu ne'matlardan so'ralasizlar. Takassur surasining qisqacha so'zlarini ma'nosi mana shu bo'lsa, bugungi dars ko'rinib turibdiki, takassur mavzusi haqida. Odamlarga dunyoga nega kelding degan savolni berib ko'rsak, ko'pchilik javob bera olmaydi. Javob bera olganlarda ham mashhur bir javob yashab, so'ngra vafot etish uchun dunyoga keldik deyishadi. Ya'ni go'yoki yashab, vafot etish. Lekin Allohning kitobiga qarang, dunyoga nimaga kelganimizni va qanday yashashlikni Alloh taoloni huzuriga yetadi. Alloh taolo Taborak surasining avvalida dunyoga nimaga kelganligimizni o'rgatgan.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Alloh o'limni va hayotni yaratgan, sizlarni amallaring qaysilaringniki go'zalligini imtihon qilish uchun. Oyatda bir nuqtaga e'tibor qilaylik. Hayotni va o'limni dedimi yoki o'limni va hayotni dedimi? Allazi xalaqal mauta val hayot, o'lim va hayotni degan. Ya'ni birinchi o'limni keltirgan. Demak, yuqoridagi javob to'g'ri javob emas. Dunyoga nimaga kelding desa, yashab, so'ngra vafot etish uchun keldim. Yo'q. Alloh taolo birinchi o'limni zikr qilgan. O'limni yaratdi va hayotni yaratdi degan. Buni ma'nosi shuki, dunyoda o'limni eslab yashash uchun dunyoga keldim deyiladi. Xalaqal maut val hayot. O'limni eslab yashash uchun dunyoga keldim. Agar kim mana shu g'oyani to'g'irlab olmasa, hayotda yashashni unutadi. Yashab o'lish uchun hamma ham dunyoga keladi. Bu hammani e'tiqodidagi, hatto kofirlar e'tiqodidagi bor narsa. Yashaydi, o'ladi, ketadi. Lekin mu'min yashashligi o'limni eslab yashagani keladi. Agar kim shu o'limni eslamasa, aniq oxiratdan chalg'iydi. Shuning uchun Alloh taolo aytayaptiki, "Alhaakum at-takasur." Narsalarni ko'paytirishlik sizlarni chalg'itdi. Nimadan chalg'itdi? Odamga bir savol bersak, meni chalg'itma desa, odam birdan aytadiki, "Nimadan chalg'itdim?" deydi ya'ni. Qur'onda ham Alloh aytayaptiki, "Sizlarni chalg'itdi." Nimadan chalg'itdi? Inson yaratilgan g'oyasidan chalg'itdi. Mana shu narsani tushunsak, hamma savollarga yechim topiladi. Odamlar hozir nimaga ibodat qilish qiyin deydi? Nimaga gunohdan tiyilish qiyin deydi? Hammasini javobi chunki odamlar takassur hayotida yashaydi. Hamma kimdandir, nimadandir o'zish maqsadida yashaydi. Mana shu odamlarni Allohni huzuridagi diyordan chalg'itib qo'ydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abdulloh ibn Amr ibn As oldidan o'tdilar. Abdulloh ibn Amr ibn As yiqilgan devorni tuzatayotgandi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam "Maza taf'al ya Abdulloh?" deganlar. Nima qilyapsan desa, aytganki, "Mana devor yiqilaman deb qopti, mana shuni tuzatayapman" deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlar, "Innal amra a'jal min zalik." O'lim ishi bundan da tez, ya'ni devorni tuzatishga ham hatto hojati yo'q deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana sahobalarga qanday ta'lim berganlar? Nima uchun keyin sahobalar ibodatga g'ayratlik va gunohdan uzoqlashadigan odamlar bo'lib yetishgan? Hatto bir devorni shuvashlik, yiqilib yotgan devorni shuvashligida Rasululloh aytganlarki, "Innal amra a'jal min zalik." O'lim bundan da tez, hattoki shunga ham vaqti yo'q degan. Devorni shuvashga ham. Ana shundan chunki takassur boshlanadi. Men devorni shuvasam, qo'shnim ohlayman deydi. Men ohlasam, u keyin boshqacha qilib yana bir tuzayman deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu narsani oldini olganlar. Innal amru ajal min zalik. Bundan da tez o'lim. Devor shuvashlikka ham hattoki vaqti yo'q deganlar. Endi mayli biz sahobalar emasmiz, sahobalardek yasholmaymiz. Men ham boshqalar ham hech kim sahobalardek yasholmaydi. Agar sahobalardek yasholganimizda sahobiy bo'lib tug'ilardik. Lekin hech bo'lmaganda mana shu takassur bizni oxiratdan farz bo'lgan ibodatlarimizdan chalg'imasligi kerak. Odamlarda hozirgi kunda bir savollar paydo bo'ladiki, "Meni ishimga to'g'ri kelmaydi, juma o'qisam bo'ladimi, o'qimasam bo'ladimi?" deb savol berishadi. Hattoki mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarga muboh ish, bir devorni shuvashlik oxiratdan seni chalg'itayapti, mana shuni qo'ygin degan bo'lsalar, bugun odamlar hattoki mana bu farz bo'lgan ibodatdan chalg'iyotganligiga takassurni bahona qiladi. Mana bu odamlarga aytiladi, "Alhaakum muttakassur, sizlarni mana shu dunyo topaman deb kim o'zar o'ynashliklaring chalg'itayapti." Yana keyin savol berishadi. Men bir mahal namoz o'qiyman. Ishim mana shuni taqozo qiladi. Shu ishim to'g'rimi deyishadi. Alhaakum muttakassur. Mana shu odamlarga aytasiz, kim mana bu yerda mol topaman deb kim o'zar o'ynashliklaring sizlarni oxiratdan chalg'itdi. Yoki soqol qo'yolmayman, ishim shuni taqozo qiladi deydi. Alhaakum muttakassur.
Yoki ayollar hijob o'rolmayman, ishim shuni taqozo qiladi deydi. Al-hakumut takasur. Takasur kimdandir mana shu ko'proq topaman deyish odamlarni mana oxiratdan chalg'itib qo'ydi. Hamma sohada shunaqa. Biz sahobalardagi yashashlikni talab qila olmaymiz hech kimdan. Lekin hech bo'lmaganda insonni farz ibodatdan chalg'itmasligi kerak bu. Alloh taolo oyatda aytgandek, "Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum va la auladukum an zikrillah. Va man yaf'al zalika fa ulaika humul khosirun." Ey iymon keltirganlar, sizlarni mol dunyolaring, bola chaqalaring Allohning zikridan chalg'itmasin. Kim agar shunday qilsa, ana shular ziyon ko'ruvchilardir degan. Oyatga yana qaraylik, al-hakum. Al-ha arab tilida, ya'ni sizlarni mashg'ul qildi, chalg'itdi degan ma'noni beradi. Lekin bu chalg'itishlik insonning badanini chalg'itishlik emas, qalbni chalg'itishlik. Odamlar qo'li dunyo bilan mashg'ul bo'lganda ham qaniydi agar qalb oxirat bilan mashg'ul bo'lsa. Lekin odamlarda muammo shuki, qo'l, oyoq, qalb hammasi dunyo bilan mashg'ul. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning shuning uchun duolari bor edi. La taj'alid dunyo akbaro hammina va la mablag'a ilmina. Dunyoni eng katta g'amimiz, ilmimiz yetgan nuqtasi qilmagin degan duolari bor edi. Odamlarda hozir shu dunyo akbaru hammi, eng katta g'am shu dunyo. Mablag'a ilmi, ilmining eng yetgan joyi shu dunyo. Undan narsini bilmaydi. Mana shu narsadan Alloh ogohlantiryaptiki, oxiratdan chalg'i shu darajaga bormasligi kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam inson dunyoga kelganda insonni holatini bayon qilib bir hadisda aytadilar. Hattan Nabi sallallohu alayhi vasallam hattan murabba'an. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam to'l burchak bir chiziq chizdilar. Hattan murabba. Summa hattan min al-wasati kharijan minhu. Summa hatta khututan ila hadha alladhi fil wasati. Wa qala hadha al-insan. Wa hadha ajaluhu muhitun bihi. وهذا الذي خارج هو امله وهذه الخطوط هي الاعراف ان اخطا هذا نهشه هذا وان اخطا هذا نهشه هذا Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir kuni sahobalarga bir misol keltirib berdilar. Hatto Nabiy sallam hatto murabba'an turburchak bir chiziq chizdilar. Bu misolni tasavvur qila bilsak, inson kim dunyo nima, oxirat nima va boshqa hoy havaslar nima, hammasi ayon bo'ladi. To'rburchak chiziqni tasavvur qiling. To'rburchak chiziq chizdilarda shu chiziqning ichidan yana bir chiziq tashqariga chiqib ketadigan bir chiziq chizdilar. To'rburchak chiziqning o'rtasidan tashqariga bir chiziq chiqqan chiziq chizdilar. Keyin shu to'rburchakning ichidan yana ko'ndarang chiziqlar chizdilar. So'ngra mana bu misoldek nimaligini tushuntirib berdilar. Mana bu to'rburchak chiziq doira insonning ajali dedilar. To'rburchak chiziq ya'ni inson har tomondan qurshab turibdi. Ajali. To'rburchak chiziq ichidagi bo'shliq esa inson. Shu ajalidan nariga o'tolmaydi dedilar. Ammo bu chiziqdan nariga chiqqan ana bu uzun chiziq esa to'rburchakda ichidan ham chiqib ketgan hattoki uzun chiziq. Mana bu insonning orzu havasi deganlar. Inson ajali qayerda-yu, orzu havasi qayerda qarang mana. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hozir mana shuni tushuntirib beryaptilar. Inson to'rburchak chiziq doirasi ichidagi bir mavjudot. Undan tashqariga bir qadam ham chiqa olmaydi. Ya'ni ajalidan bir qadam ham osha olmaydi. Lekin orzu havas o'limni naridan ham hattoki oshib ketgan. Orzu havas chegaradan chiqib ketgan. Shuning uchun ham chegaradan chiqqan bir chiziqni chizib ko'rsatdilar. Va ko'ndalang chiziqlari nimasi desa aytdilarki, bu ko'ndalang chiziqlar insonni shu orzu havaslardan dunyoda to'xtatib qoladigan musibatlar dedilar. Ya'ni bu orzu havasga xom xayolga berilmaslikka undaganlar. Agar bir chiziqdan o'tsa orzusiga qarab
harakat qilib erishaman deb bir chiziqdan o'tsa, ikkinchi chiziq bor. Ana uni orzusidan to'sib qoladi deganlar. Uchinchi chiziqdan o'tsa, to'rtinchi chiziq bor, yana uni obro'sidan to'sadi. Orzusidan to'sib qoladi. Bu chiziqlarni hammasiga chap berib o'tib kelsa, oxirgi bir chiziq bor, to'r burchak doiraning chizig'i undan o'tib orzusiga erisha olmaydi hech qachon. Dunyoni mana shunaqa deb tushuntirganlar. Hattoki hayot ichida orzuga to'sqinlik qiladigan musibatlar bor. Inson unga chap bergan taqdirda ham oxirgi bir chiziq bor, ajal. Ana unga chap bera olmaydi. Lekin orzu havas esa chegaradan chiqqan, haddan oshgan darajada orzu havasigacha qolaveradi. Hayotda mana shu doirani to'rt burchak chiziqning ichida yashayotganligini unutmaslik kerak. Odam yaratilganlik bir bosqichini tasavvur qilsa bir katta bir ibrat bor. Odam gohida kuladi, ham gohida yig'laydi bu bosqichni eslasa. Inson onadan tug'ilganlik, chaqaloqlik bosqichini qaraylik. Uning eng katta g'ami shu onasini bag'rida bo'lsa, onasini emsa mana shu eng katta g'am unga. Agar onasini agar bir muddat undan ajratib qo'yilsa, dunyo uning ko'ziga qorong'u ko'ringan. Yani haligi hayot mamot bo'layotgandek dodlab yig'laydi. Shu holatni ko'rgan inson gohida haligi bolaga qarab kuladi. Chunki eng arzimagan shu bitta narsani shu dunyosini go'yoki uni hayoti mamoti tarzidagi g'am qilib yig'lab dodlab qichqirib nafasi bo'g'ilayotganligi inson gohida kuladi. Aslida siz kulasiz, unga hayot mamot masalasi dodlab yig'layapti. Endi xuddi shu bosqichdan o'tgandan keyin tufulat bosqichi, ya'ni bolalik bosqichiga qarasangiz, bolaga bir so'rg'ichini olib qo'ysa, u ham xuddi shunaqa holatga tushadi. Eng katta g'ami uni dunyosidagi mana shu holat. O'sha so'rg'ichi bo'lsa unga yoki qo'lidagi o'yinchog'i bo'lsa, ana shu eng katta g'ami uni. Akbaru hammi va mablag'i ilmih deyiladi. Eng katta g'ami va ilmining eng yetgan nuqtasi mana shu. Shu o'yinchog'i qo'lidagi va shu so'rib yurgan so'rg'ichi bo'lsa bo'ldi unga. Bundan sal kattaroq yoshdagi bola uni bu holatiga qarab kuladi. Mana shu holat insonda davom etaveradi. O'spirinlik yoshiga yetgan insonni qarasangiz, u ham o'zicha bir olam. O'g'il bo'lsa kimnidir yaxshi ko'rgan, qiz bo'lsa ham kimdir yaxshi ko'rgan. Shu holat go'yoki endi bu yoshlik o'tgan, bu hamma narsasi hozir tushunib yetgan odamdek go'yoki o'zini his qiladi. Lekin bu bosqichdan o'tgan odamlarga bu holati ham uni kulguli. Uni qilib yurgan g'amlariga qarasangiz, kulasiz, o'zingiz ham gohida o'tmishingizdagi shu holatga qarasangiz, shu holatlarni eslab odam gohida kuladi, gohida yig'laydi. Ya'ni uni qilib yurgan g'ami, shu uchun kerak bo'lsa gohida o'zini o'ldiraman deb yurgani, yig'lab siqtab yurganlari qilgan ishlariga mana shu holatni eslab odam kuladi. Ana shu bosqichlarda bir narsani unutmaylik, ana shuni al-ha deyiladi. Al-ha degani vaqtinchalik ovunchoq. Dunyo mana shundan iborat. Bu bosqichni davom ettiraversangiz ko'rasiz. Tug'ilgan bolaga ovunchoq onasi va onasini bag'ri. Bu bosqichdan o'tib oz katta bo'lgandan keyin shu o'yinchoq, uni ovunchog'i shu. Undan ham o'tgandan keyin ovunchog'i o'sha buni o'spirinlik yoshidagi orzu havaslari mana bunaqangi ishlar unga ovunchoq. Bu bosqichdan ham o'tadi inson. Bu bosqichdan o'tgandan keyin uylanish yoki turmushga chiqish bosqichiga kelsa, unda qarasangiz, unda ham o'zicha bir ovunchoqlari bor. Endi go'yoki yoshligi o'tgan, hamma narsa ortda qolgan, yangi bir hayoti go'yoki boshlangandek, lekin bu ham bir ovunchoq. Chunki farzand ko'rib, farzandlari katta bo'la boshlaganda u hayoti ham quruq orzu havasligini ko'radi. Shunda ham tushunib yetadiki, al-ha, ana shu hayot uni chalg'itib yurgan. Bu bosqichdan ham o'tadi. Kahl bosqichi deyiladi arab tilida, inson aqli raso bo'lib, eng to'liq yoshga borgan bosqich. Bu ya'ni 30 yosh, 40 yoshga boradi inson. Bu bosqichda ham insonni o'zicha eng kamolatga yetgan davri. Ishbilarmon, pul topadigan davri yoki ayol bo'lsa uyda farzandlarini tarbiya qiladigan davri. Mana shu bosqichga borganda endi hamma narsa go'yoki o'tgan, bu endi aqli komil bo'lgandek ko'rinadi. Lekin bundan bir bosqich o'tgan odamlarga qarasangiz, u odamlar ham bu bosqichdagilarni hali ham bir aldanib yurgan, yosh hali tushunmaydi deb
tasavvur qiladi. Inson qariydi. Qarigandan keyin hamma o'tmishini kulgulik bir holatda tasavvur qiladi. Hamma o'tmishida bo'lgan voqealari hech narsaga arzimas holat ekanligini tasavvur qiladi. Bu holatda ham hamma narsasi bilan chalg'ib yurganligini, ibodatdan chalg'ib yurganligini tushunib yetadi. O'tmishini eslab kuladi, gohida yig'laydi. Mana shu bosqichlarni tasavvur qilsangiz, dunyoni tushunib yetasizki, Alloh taolo aytayaptiki, shu bosqichlarda har birida takassur insonni chalg'itib turadi oxiratdan. Yoshlikda ham, o'spirinlikda ham, shabablik bosqichi, kuhulat, ya'ni voyaga yetganlik bosqichi, qarilik bosqichida ham hamma bosqichda insonni bir chalg'itadigan narsasi bo'ladi. Endi savolki, agar yosh bolalikda men o'ynashim kerak deb ibodat qilmasa, o'spirinlik davrida orzu havasim hali yoshman, bu o'zicha hayoti bor, o'shani deb ibodatdan chalg'isa, uylangandan keyin, turmushga chiqqandan keyin, agar endi farzandim bor, erim bor, xotinim bor deb chalg'isa, farzandni voyaga yetkazgandan keyin ularni joylik qilaman, uylik qilaman deb chalg'isa, qarigandan keyin qarilik bilan chalg'isa, qachon inson ibodat qiladi? Endi oxiratga qachon vaqt qoladi? Ana shu ma'noni tushuntiryapti oyatda alhakum attakasur degan. Hamma bosqichda marhaladagi takasur odamlarni chalg'itadi. Lekin bu takassurdan qutulishdi. Yani inson chalg'ib yurganligini tushunishlikda ikki yo'li bor xolos. Qachon inson tushunib yetadi hayotida chalg'ib yurganligini? Ikki yo'l bilan. Birinchisi oyati davomida aytayapti, hatta zurtumul maqobir degan. Qabristonni ziyoratiga borgandagina tushunib yetadi. Masalan, keksa odamlar aytadiki, men endi hayotni tushunib yetdim deydi. Yo'q, hali ham tushunib yetmagan. Hayot nimaligini qabrga kirganda tushunib yetadi. Eng tushunib yetdim degan zamonida ham hech narsani tushunib yetmaganligini ana shuni tushunib yetadi. Oyatda aytayaptiki, g'oya qachon, qachongacha inson chalg'iydi? Hatto zurtumul maqobir, qabristonga kirguncha. Qabriston ziyoratiga borish, ya'ni o'lguncha degan. Demak, bunda lekin kech bo'lgan bo'ladi. Agar inson qabrga kirgandan keyin tushunib yetsa, bu tushunib yetish kech bo'lgan bo'ladi. Alloh taolo oyatda aytadi, hatta iza jaa ahaduhumul maut qala robbirji'un. Odamlarda biriga o'lim kelganda, ey Robbim, meni qaytaringlar deb qoladi. Mana shunda tushunib yetadi, hali ham tushunmaganini. Qala robbirji'un la'alli a'malu solihan fi ma tarakt. Shoyat men qoldirgan hayotimda endi solih amal qilsam deydi. Shuning uchun hozirgi bosqichingizda agar o'tmishingizga qarab kulaydigan bo'lsangiz, hozir kamolatdaman deb o'ylagan bo'lsangiz, bilingki hozir ham nima bilandir chalg'ib yuribsiz. Har bir o'tgan kunda inson agar aldanib yurgan ekanman, endi tushunib yetdim haqiqatni deb yurgan bo'lsa, hali ham aldanib yuribdi. Agar qabrga kirgandek hayotda tasavvur qilmasa, hali ham aldanib yuribdi. Shuning uchun Alloh taolo g'oyani qo'ydi. Hatto qachongacha aldanasizlar desa, hatto zurtumul maqobir. Qabrga kirguncha aldanasizlar degan. Qur'onda bir oyat bor edi. Bu oyat keyinchalik Qur'ondan olib tashlangan. Lekin shu ma'no hadis sifatida qoldi. Law kana li ibn adam wadiyan min dhahab labtagha lahumu salisa. Wa la yamla'u jawfa ibn adam illa turab. Wa yatubu Allahu ala man tab. Mana shu oyat bor edi. Agar odam bolasiga tilladan bo'lgan ikki vodiy tilla bo'lsa, uchinchisini ham istardi degan. Odam bolasining ichini tuproq to'ldiradi xolos, qabr to'ldiradi. Ammo tavba qilganni Alloh tavbasini qabul qiladi degan. Shunaqa oyat bor edi. Mana bu oyat ham shu Takassur surasidagi oyatga o'xshayaptiki, qabrga kirguncha odam haqiqiy hayoti nimaligini tushunib yetmaydi. Bir yo'l bor tushunib yetishlikka. Qabrga kirmasdan turib ham tuzatishga bu hayotda bir yo'l bor. Bu yo'lki keyingi oyatda aytadi, kalla savfa ta'lamun ilm. Inson ilm bilangina hayotining har bir bosqichini kulgili emas, balki havas qiladigan qilib o'tkaza oladi. Ilm bilan.
Yukarıdaki ders başta aytgan ayetimizde, ayette birinci aytgan Allah sözünü karan. İ'lemu ennemel hayatı dünya la'ibu ve lahudu başlayan. Biliyler ki dünya hayatı oyun külgülü. Yani. Demek insan, kaçan şu dünya hayatını külgülüymez, bolaligi busun, çakalaligi, bu bolaligi, uspirinligi, yigitligi ve ayollik davri, keksalik, çollik, kemperlik davri, hammasini kaçan insan külgülüymez, bir havas kılaydigan kılı utkız olad, ilim bilen. Şunun için Allah Teala i'lemu deb oyatni boshlagan. Bilinglar. Takassur surasida ham xuddi shu ma'noni aytyapti. Yo qabr to'g'irlaydi sizlarni, yo ilm to'g'irlaydi degan. O'zimizda aytadigan haligi maqol bor, bukrini go'r to'g'irlaydi deydi. To'g'ri gap, faqat qo'shimcha kerak. Go'r emas, lekin hayotda ilm ham to'g'irlaydi odamni. Agar ilm bo'lsa insonda, chaqaloqlik bosqichi ham kerak bo'lsa, havas qilinadigan bosqich bo'ladi. Iso alayhissalomni qarang, chaqaloq edilar. Chaqaloq holatida Alloh taolo u kishini gapirtirgan gapini qarang. Va ukallimun nasa fil mahdi degan. Beshikda turib odamlarga gapiraman degan. Hatto chaqaloqlik bosqichi ham kulgili emas. Hargi bolachalar o'yinchog'i bilan, so'zg'ichi bilan aldanib yuradigan davrni qarang. Agar insonga Alloh ilm bersa, o'sha davr ham havas qilinadigan davr bo'ladi. Ibrohim alayhissalom mana shu bosqichdagi o'g'lini so'yaman deganda, Ismoil alayhissalomni so'yaman degandilar. İsmail aleyhisselam mana shunaqa o'yinchoq bilan aldanib yuradigan davrda edi kishi. Aytgan gaplarini qiling. Ya abatif alma tu'mar satajiduni inshaalloh minas sabirin. Ey otam, buyurilgan ishni qiling degan. Mana bu o'yinchoq o'ynab yuradigan davr ham kulgili emas, balki ibrat tarzida Qur'onda qoladigan davr bo'lgan. Yahyo aleyhisselamni qiling. Va ataynahu al-hukma sabiyya. Bolalik chog'ida yo'q unga biz hikmat berdik degan. Ilm berilganda bolalik chog'ida yo'q, hattoki havas qilinadigan odam edi. O'spirinlik yoshida qarang. Yusuf alayhisalomni qarang. O'spirinlik yoshida. Walamma balagha ashuddahu wastawa atayna hukman va ilma. Balog'atga yetib, quvvatga to'lganda hukm va ilm berdik degan. Havas qilinadigan holatda yashab o'tdilar o'spirinlik bosqichida. Kuhulat bosqichi esa, ya'ni voyaga yetgan takomil bosqichi 30 yosh, 40 yosh. Endi bunda payg'ambarlar yoshi bu. Payg'ambarlarga risolat kelgan yosh. Mana bu holatda hadis va la haroj xohlaganingizcha bu yoshni fazilatlarini sanasangiz bo'ladi. Inson haqiqatan mana bu yoshda eng ibratlik yoshda yashab o'tadi. Agar ilm bilan yashasa, chollik bosqichini qarang. Biror olimni ko'rganmisiz? Qarib haligi ba'zi qariyalardek odamlarda azamini buzadigan bir chol bo'lganligi hech bir tarixda uchratilmagan. Ilm bilan hayotni o'tkazgan odam erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, qaraganda birovlarga haligi og'irligi tushadigan, miyasi aynigan chol bo'lib, shunaqangi qariya bo'lishlik holati hech qachon tarixda ko'rilmagan. Ilm bilan yashab o'tgan odamni eng oxirgi bosqichini ham Alloh taolo ibratlik bosqichlarda yashatib qo'ygan. Nuh alayhissalom 950 yil yashagan. 950 yilda inson aslida qarilikdan ham oshib arzalil umr deyiladi, eng razil umr. Nima deyotganini bilmay qoladigan darajaga borish kerak, lekin 950 yilda hammasi da'vat bilan o'tgan. Hech qachon Alloh taolo ilm ahlini odamlarga kulgu bo'ladigan hayotda yashatmaydi. Bola bo'lsin, o'spirin bo'lsin, voyaga yetgan inson bo'lsin, hattoki chol bo'lsa ham. Agar ana shu dunyoni mashg'uloti bilan chalg'imasa, al-hakumu takasur bilan chalg'imasa, bu bosqichlardan o'tishlik, demak, ilm bilan yoki agar inson ilm bilan o'tolmasa, hatto zurtumul maqobir deyapti, qabrga kirgandagina bu bosqichlar uni xatoda chalg'ib yurganligini tushunib yetadi. Takassur kimdadir mol dunyoda bo'lsa, kimdadir bola chaqada bo'lsa, hattoki takassur ilmda ham bo'ladi. Odamlar ya'ni o'zi sezmagan holatda talib ilmlarda ham hattoki takassur bo'ladi. Yani odamlar ilm o'qiydi kimdandir ko'proq bo'lish uchun. Odamlar ilm o'qib da'vat qiladi,
Kimdendir adamlar unga ko'proq ergashligi uchun. Mana bu ham hattoki Alloh zikr qilgan ma'noga kiradiki, haqiqiy g'oya qo'yilgan maqsaddan odamlarni bu chalg'itib qo'yadi. Al hakumut takasur, takasur odamlarni hattoki ilmda ham chalg'itadi. Endi mol dunyoda, bola chaqada, uy joyda, kiyim kechakda bu aniq bo'lishligi bor narsa. Hatta Zultumul Maqabir degan oyatda ulamolar ikki xil tafsir qiladi. Sizlarni bu ko'plik talashish mashg'ul qildi, hatto qabristonni ziyorat qilishlikda. Birinchi ma'nosi yuqorida aytgan ma'noimiz, hattoki qabristonga kirgunlaringa qadar, ya'ni qabrga ko'milgunlaringa qadar sizlarni bu nimadadir insonlardan ko'p bo'laman degan ma'no chalg'itib turdi degan bo'lsa, ikkinchi ma'no bor, hatto qabristonni ziyoratida ham odamlardan ko'p, kimdandir ko'proq, kimdandir ziyodaroq bo'lish sizlarni chalg'itib qo'ydi deydi. Ya'ni odamlar hatto o'liklar bilan, qabrlar bilan faxrlanishligi ham ularni oxiratdan chalg'itayapti degan. Hozirgi zamonamizda ko'rganimizdek, odamlar o'lib ketgan odamlar bilan faxrlanadi. Insonlar otasini yoki bobosini turgan qabridagi holati bilan faxrlanadi. Qabrni bir obod qilishligi bilan ham hattoki faxrlanadi. Kimnidir qabridan ko'ra uni qabri go'yoki chiroyli bo'lishi kerak. Shu bilan ham hattoki chalg'iydi odamlar faxrlanib. Yoki o'tib ketgan otasi bilan bobosi bilan faxrlanib chalg'iydi. Hatto talabalar o'rtasida mana shu yerda bo'lgan voqea, odamlar shu holatga borganki, xos odamlar mana. Takasur shunday chalg'itdiki, hattoki talab ilmlarda ham o'zbeklar bilan tojiklar talashayapti. O'lib ketgan odam ustida Imom Buxoriy. Imom Buxoriy o'zbek bo'lganmi, tojik bo'lganmi? Ana shunda talashdi. Hatto masjidda insonlar shunda yoqalashib ketishdi. Hatta Zultumul Maqabir deganda bir ma'nosi mana shu bo'ladi. Ya'ni qabristonni ziyorat qilishda ham hattoki talashdilar. Hattoki o'lgan odamlar bilan faxrlanishda ham talashdilar degan. Hamma millatni o'zicha shunaqangi o'tmishidagi bir odami bor, o'sha bilan faxrlanib yurishadi. Qabrda yotgan odam bo'lmasa bu. O'sha bilan insonlar faxrlanadi. Bir insonlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning zurriyotiman deb faxrlansa, bir insonlar mana shunaqangi olimlarni bir zurriyotimiz deb faxrlanadi. Kimlardir esa tarixda o'tib ketgan, hattoki mana Misrdagi Fir'avn bilan faxrlanishadi. Hatto shuni suratlarini mana hamma pullar bormi, boshqa narsa bormi, hamma narsaga shuni suratini solishadi. Oyatning ikkinchi ma'nosi mana shu bo'ladiki, hatto qabristonni ziyorat qilishda ham kim ko'proq ekan deb talashdinglar degan. Shu narsalar insonlarni oxiratdan chalg'itib qo'ydi. Kalla saufa ta'lamun. Yo'q, hali sizlar bilasizlar dedi. Demak, agar inson hayotga kelganda ilm olib ham hali ham takasurni yig'ishtirmagan bo'lsa, bu inson hali ham bilmaydi. Insonlar mol dunyoda yoki ilmda kimdandir ko'proq bo'lish uchun qilayotgan bo'lsa, hali ham mana bu narsani bilmaydi, chunki Alloh taolo oyatda aytayaptiki, saufa ta'lamun, demak hali kim takassur qilsa bilmagan, hali bilasizlar degan. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun. Ikkinchi ma'no so'ngra yana bilasizlar deb ta'kidlanganligi, inson bilishligini ikki holati bor: qabrda bilish va qiyomatda bilish. Birinchi ma'no qabrga kirgandagi bilishlik. Birinchi oyatda shu ma'no nazarda tutiladi. Kalla saufa ta'lamun, qabrga kirganda hayot nimaligini tushunib yetasizlar. Undan-da yaxshiroq tushunish esa tumma kalla saufa ta'lamun, qiyomatda tirilganda. Haqiqiy tushunib yetish ana u ikkinchi tushunishlik bo'ladi. Shuning uchun ham Qur'onda yuqorida oyatda zurtumul maqobir degan, qabristonni Alloh ziyorat qildinglar degan. Demak, inson o'lgani borsa, o'lgani qabrga ko'milsa, odamlar aytadiki, haligi inson oxirgi boshpanasiga ketdi deydi. Ana shu gap xatoki, Alloh taolo qabrni ziyoratgoh degan. Insonning eng oxirgi boshpanasi emas bu. Hatto zurtumul maqobir, qabriston ham
Bir ziyaret için boriladigan joy xolos, insonning oxirgi joyi emas bu. Dünyada insan üç bosqichdan o'tadi. Birincisi abiru sabil, yo'lovchilik bosqichi. Bu dünya. İkincisi qabriston ziyorat bosqichi. Hatta zurtumul maqabir degan. Üçüncüsü haqiqiy boshpana joyi bu oxirat bo'ladi. Oyatda iki marta takrorlanganligining ma'nosi shundan savfa ta'lamun, birincisi hali qabrda bilasizlar. Summa kalla savfa ta'lamun, ikincisi qiyomatda mahshargohda keyin haqiqiy hayot qaysiligini bilasizlar. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, agar yaqin bilan bilganlaringda edi. Yaqin degani aniq ishonch bilan. Agar aniq ishonib bilganlaringda edi. Oyatning javobi hazb qilingan, ya'ni oyat zikr qilinmagan, agar haqiqiy bilganlaringda edi, yuqoridagi takasur bilan chalg'imagan bo'lardinglar. Mana shu oyat shu yerda hazb bor. Latarawunnal jahim oyati esa bir yangi oyat. Hali sizlar jahannamni ko'rasizlar. Ana bu ko'rishlik jahannamni insonni ilmul yaqin bilan bilishligiga keyin mana shu sabab bo'ladiki, qachon jahannamni ko'rsa, hattoki qabrdagi hayot ham hech vaqomasligini biladi. Qabrdagi hayoti ham, hattoki azob bo'lsa ham, hech qanaqangi hali bu azob emasligini jahannamni ko'rganda inson tushunib yetadi. Yosin surasida shuning uchun ham Alloh taolo aytadiki, kofirlarni qabrdan tiriltirilganda qolu manba'asana, qolu yawaylana manba'asana min marqadina. Holimizga bizni jahannam voyil bo'lsin, bizni yotgan joyimizdan kim turg'izdi deyishadi. Hattoki qabrdagi azoblanib yotgan holatlari ularni bir go'yoki tinchgina yotgan joyi deb ularga shunday tushuncha beradi, jahannamni insonlar ko'zi bilan ko'rganda. Shuning uchun ham Alloh taolo ilmul yaqin, haqiqiy bilishlikni jahannamga bog'layapti. La tarawunnal jahim, summa la tarawunnaha aynal yaqin. Keyin uni haqiqiy ko'rasizlar. Ya'ni kofir bo'lsa, haqiqiy jahannamga tushib, uni azobini haqiqiy ko'rasizlar. Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. So'ngra u kunda ne'matlar haqida so'ralasizlar. Mana shu ne'matlar haqida so'ralishlikda Imom Muslimda bir hadis kelgan. Insonlar nimalardan so'ralishligini bir bayon qilib beradiki, Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan hadis keldi. Mana bu hadisni tushunsak, hozir insonlar ne'mat sanamay qo'ygan narsalari hammasidan so'ralishligi bir ayon bo'ladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar, bir kun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakr bilan Umarni ko'rib qoldilar. Abu Bakr bilan Umar radhiyallohu anhu yo'lda o'tirgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, sizlarni bu yo'lga nima chiqardi? Nimaga yo'lda o'tirsizlar ko'chada? Abu Bakr bilan Umar aytganlar, ma ahrojana illal ju. Bizni ochlik chiqardi ya Rasululloh degan. Ochlik sabab shu nima qilishni bilmasdan ko'chaga chiqib o'tiribmiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilar, vallohi ma ahrojana illa ma ahrojakum. Allohga qasam, meni ko'chaga chiqargan narsa ham mana shu sizlarni chiqargan narsa deydilar. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham uyda ochlikdan nima qilishni bilmasdan ko'chaga chiqqanlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'ngra yuringlar, biror kishining uyiga boramiz dedilar. Abul Haysam ibn Tayyihan degan bir sahobiyning uyiga keldilar. U sahobiy uyda yo'q edi, xotini uyda kutib oldi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Ayna Abul Haysam? Qayerda Abul Haysam?" desalar, ayol aytdiki, "Zahaba yasta'zibu lana al-ma." Bizga suv istab ketgandi. Suv, ularning uyida ham hech vaqo yo'q. Suv istab ko'chaga chiqib ketgan. Endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birovni uyiga borganliklarining sababi sahobalarni Rasululloh his qila bilganlar, kimning uyiga borsa bahridili ochilib kutib oladi, kimning uyiga borsa ko'ngli siqiladi.
Shuning uchun ham nega aynan Abul Haysam ibn Tayyaham degan sahobiyinikiga borganlar? Bilganlar bu sahobiy Rasululloh borishligi bilan xursand bo'ladi. Haligi sahobiy hech qancha vaqt o'tmasdan suvni ko'tarib keldi. Xursand bo'lganligining alomati shundaki, o'sha sahobiy Rasulullohni ko'rgan zahoti aytgan, "Bugun mendan baxtli odam yo'q" degan. Uyimga chunki Rasululloh va o'kishining ikki eng buyuk sahobiyisi Abu Bakr bilan Umar ochlik sabab meni uyimga kelib o'tiribdi degan. "Mendan da bugun baxtiyor odam yo'q" degan. Shunda xurmasiga borib, xurmadan bir shohani sindirib, xurmasi bilan shohani Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga olib kelib qo'yganda Rasululloh aytadilar-ki, "Hallajtanayta" Xurmani shohasi bilan sindirib kelmasdan avval terib kelsang bo'lmasmidi deganlar. Haligi sahobiyga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shafqat qilganlarki, "Nega shohasi bilan ko'tarib kelding? Bir ikki dona terib kelsang bo'lmasmidi shu xurmadan?" degan. "Ya Rasululloh, xohlaganlaringizni terib yeng deb sizga shohasi bilan sindirib keldim" degan. Bir shoha xurma qo'yildi. Rasulullohning dasturxonida nimalar borligini ko'rib olaylik. Bir shohada xurma. So'ngra pichoqni olib haligi odam bir qo'y ichkisiga qarab ketayotganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam iyyaka val halub deganlar. Hayvon so'ymoqchi bo'lsang, sut sog'aydigan ichkilaringni so'ymagin. Hech narsaga bir yaramaydigandan so'yib kelgin deganlar. U odam borib shu bir hech narsaga yaramaydigan ichkisidan birini olib kelib so'yib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga qo'ydi. Demak, suv va ichki go'shti va shohadagi xurma. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yedilar, Abu Bakr Umar ham yedilar. So'ng Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Vallohi latus'aluna an haza yawmal qiyama." Allohga qasam, qiyomatda mana shu narsalar haqida so'ralasizlar deganlar. Mana shu oyatni o'qiganlar. "Summa latus'aluna yawma idin anin na'im." O'sha kunda ne'matlar haqida so'ralasizlar deb mana shu holatni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlariga tushirganlar. Xurma yeganliklari bir ichkining go'shti va suv. Bu odamlarda hozir ne'mat emas bu. Odamlar bu ne'mat sanamay qolgan ya'ni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, uylaringdan ochlik sizlarni chiqargan paytda Alloh sizlarga mana shu xurma, suv, shu ichkining go'shtini berganligidan qiyomatda so'ralasizlar degan. Endi bizning hayotimizda insonlar so'raydigan narsalarni tasavvur qilsak, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlardek, "Man nuqishal hisaba uzib." Kimda agar Alloh taolo hisob kitob qilganda har bir ne'mati bilan munoqasha qilib hisob kitob qiladigan bo'lsa, azoblanishi tayin bu odam deganlar. Lekin mu'minga Alloh taolo amallarini hisob kitob qilganda arz shunchaki ko'rsatadi. Hattoki yegan ehtiyoj bilan yegan taomini, shuni yeganding, nima qilding deb Alloh taolo so'raydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hatto o'zlarining shu hayotini ne'mat mana shundan so'ralasizlar deganlar. Endi boshqa ne'matlar bor, yana insonlar so'raladigan ko'p insonlar g'aflatda bo'lgan ikki bir ne'mat. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buni ham hadisda aytdilar: "Ni'matani mag'bunun fihima kasirun minan nas." Ya'ni ikki ne'mat borki, insonlarda ko'plari shu ne'matlarda aldanganlar. Uni ham odamlar ne'mat sanalmaydi, go'yoki so'ralmayman deb o'ylaydi. Birinchisi as-sihha, sog'liq deganlar. Inson sog' bo'lib yurganiga go'yoki so'ralmayman deb o'ylaydi. Hattoki sog' bo'lganligi haqida ham so'raladi. Ya'ni sog' bo'lib nima qilding? Inson so'raladi bundan ham. Ikkinchisi al-faroq, bo'sh vaqt deganlar. Insonga Alloh taolo mashg'ulotlardan ozod qilib, unga bir bo'sh vaqt, fursat bergan bo'lsa, albatta so'raladi, nima qilding shu vaqtda? Yana bir hadisda inson to'rt narsadan so'ralmasdan turib najot topmasligi aytildi. La tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta tus'ala an arba. Qiyomat kunida bandaning oyog'i joyidan jilmaydi. Hech mahshargohdan qutula olmaydi ya'ni. Hattoki to'rt narsadan so'ralmaguncha. Birinchisi an umrihi fima afna, umrini nimada o'tkazganligi haqida.
yukarıdaki umur baskıçlarının her birini nime de utkızgeliği hakkında sorarlar. İkincisi, وَاَنْ عِلْمِهِ فِي مَا عَمِلَ بِهِ İlmide, urgengen nerselerde nimelerge amel kigenliği hakkında. Üçüncüsü, وَاَنْ مَالِهِ فِي مَكْتَسَبَهُ وَفِي مَا أَنْفَقَهُ Mal dünyası, hayırdan taptı, hayırga işletti. Mana şundan sorulmaguncha oyog'i joyidan jilmaydi. To'rinchisi va an jismihi fima abla. Jismini nimada inson charchatganligi haqida so'ralmaguncha ham qadami joyidan jilmaydi. Jismini nimada toliqtirgan? Nima qilib charchagan? Hattoki nimaga charchaganligi haqida ham so'raladi. Shuning uchun Alloh taolo oyatda qasam ichib aytayapti. Summa latus'alunna yawma idin anin na'im. O kunda bu nimetler haqida so'ralasizlar degan. Odamlarga mana shu narsalarni so'ralishligini unutishligiga sabab bu johillik. Oxiratni haqiqiy his qila bilmaslik ya'ni. Lekin takassur bobida bir xislat borki, ya'ni kim o'zarlik qilish. Mana bu narsa insonlarda maqtaladi. Alloh huzurida ham maqtaladigan bir xislat bor, ana unda insonlar kim o'zar bo'lib musobaqalashligi kerak. Bu Alloh taolo oyatda aytgan fastabiqul xoyrot, yaxshiliklarda musobaqalashish. Bir inson 2 rakat nafil namoz o'qiganini ko'rsangiz, unga musobaqalashib 4 rakat o'qishligingiz kerak. Bir inson bir sum hadiya qilganligini ko'rsangiz, musobaqalashib 2 sum hadiya qilish kerak. Fastabiqul xoyrot, agar takassur qilmoqchi bo'lsanglar, nimadadir kim o'zarlik bilan o'ynamoqchi bo'lsanglar, musobaqalashmoqchi bo'lsanglar, yaxshiliklarda kim o'zarlik o'ynaylar degan. Wasabiqu ila mag'firatin min robbikum, robbilaringning mag'firatiga musobaqalashinglar degan. Kim o'zarlikni robbilaringning mag'firatiga qarab qilinglar. Odamlarda bir noto'g'ri g'oyalar borki, hattoki mana farzandlarida insonlarni ko'ramiz. Inson umrini shu farzandi deb o'tkazgan. Keyin odamlarga gapiradigohida shu farzandim hech narsadan, hech kimdan kam bo'lmasin deb hamma narsani shu farzandim uchun qilganman deyiladi. Mana shu takassur hattoki odamlarda bir odatiy gapga aylanib qolgan. Hech kimdan kam bo'lmasin farzandim deb hamma narsa qilganman dunyoda deydi. Aslida bu takassurdan Alloh taolo qaytargan. Biz dunyoda yashashimizda agar oddiy odamlardan boshqacha bo'lib yashamoqchi bo'lsak, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hadislarini bilib olingki, La tanzuru ila man huwa fawqakum, unzuru ila man huwa dunakum. Fa innahu ajdar alla tazdaru ni'matallohi alaykum. Hammadan boshqacha bo'lib yashashlikni mana bir yo'chimini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar. Sizlar o'zlaringdan yuqori bir martabadagi insonlarga qaramanglar. Agar dunyoda takassur bilan chalg'imayman desanglar, yuqoridagi martabadagi odamga qaramanglar. Unzuru ila man huwa dunakum, pastdagi odamga qarab yashanglar deganlar. Bu hadis bu. Odamlarda hozir qul qilgan bir nizom bor. Mana shu takassur nizomi. Allohga emas, takassurga qullik qilishadi. Bu nizom qanaqaligini tijoratchilar yaxshi tushuna biladi. Mana tijoratchilar biladi, agar bozorga bir kiyim tikib sotsangiz, haligi kiyim bir oy, 2 oy, 3 oy yaxshi rivoj bilan savdo bo'ladi, keyinchalik nimagadir to'xtab qoladi. Shunda haligi tijoratchilar bu kiyimni ozgina bir joyini o'zgartirib, boshqacha qilib tikib sotishadi. Haligi kiyim, o'sha kiyim yana savdoga kiradi, yana rivojlanadi odamlar ichida. Nega? Mana bu katta bir dalilki, takassur odamlarni o'ziga qul qilgan. Ya'ni bu kiyibdi, men ham kiyishim kerak degan narsa. Mana shu kiygan ekan, men ham kiyishim kerak deb hamma bir shu kiyimni kiyadi, shu kiyim hamma olgandan keyin savdo to'xtaydi. Keyin yangicha chiqariladi. Xuddi shu narsani ozgina boshqa bir qismini o'zgartirib yangicha chiqarishadi.
Odamlar yine takasur başlanırlar. Hem o kimde yine abu genden ki yine bu takasur tohtaydı. Bana şu neresi adamlarda hulk igen. Bana şu neresi Müslümanlarda hatta ki kafirlerde hulk igen. İşler çıkarılıyorken bana bu telefonlar neresilerde karasayız. Bugün işler çıkarılıyken telefon irtege huddu şu başkaçarak bir nam asla işler çıkarılıyor. Ne gel? Çünkü insanlarda takasur bulan kul kılış gerek. Ahiretten çalgıtış gerek. Şeyatınül ins ve şeyatınül cin bana şu neresinde işleydi. Adamlar yokalaşıp bana şunu da telaşıp şunu yan geçersiniz hem bir kurmasak bu meydip satı olaydı. Şunda bir akıllık bir adam açlıkıge bir saval verişlikıge oran yok ki bugün işlep çıkarılgen narsa, kişi işlep çıkarılgen de ular huddu şunaka kılıp çıkarıştı bilmez miydi? Yakşıgına bilişerdi. Lekin ular adamlardı ben şu takasur bulan ahirattan çalgıtış gerek. Mal dünyada ya ki minip yürgen ulavıda ya ki yaşap yürgen üyüde kiyigen kiyimide işletiyotken cihazıda hemme narsada takasur bulan adamlarda çalgıtış gerek. Lekin adamlar ki bu adeti nesege ilan koygen. İnsan eğer hayatta demek takasur bulan aldanmasıydı sizse kabir hayatı, ahiret hayatını isleşliği gerek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şunun için hem bizge ulumlu ve kabirde isleşliği buyurgenler. Kuntu nehaytukum an ziyaratil kubur ala fazuruha. Men kabirlerde ziyaret kılıçtan sizlerde kaytar gendim ziyaret kılıyla diyorlar. Uluyetken adamlarda halatını küzetiş gerek insan. Ölümünü isleştikde halat insanın mecburiliği için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana kaytarılgen narsanı yine İslam'a kirgizdiler. Yani kabirlerde ziyaret kılıçlıydı. Yine icazet verdiler. Hatta ayollar meselesi de. Ayollar kabirde ziyaret kısa buladı mı yok mu? Degen meselede ulamalar ihtilaf kılıçtı. Bazı şartlar koyuştu ki eğer insanda, ayolda bana şu şartlar topilsa hatta ki ayollar hem kabristanını ibret üçün ziyaret kılıçdaki müstehab deyişti. Birincisi bu adet tüsüge kirmesli ki kabir ziyaret kılıç ayolları gibi. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la'anallah zavvaratul kubur değil. Kabirlerde hedef ziyaret kılı uğrayan ayollarını Allah lanetlegen dediler. Ne gel? Çünkü ayollarda kabristonga borganda kabristonni ziyorat qilish, oxiratni eslash ma'nosi emas, boshqa ma'nolar chiqib ketadi. O'likka dod solib yig'lash yoki kabristondagi odamlarni kabriston g'oyasidan chalg'itish. Erkaklar kabristonga borib ibrat olish uchun borsa, o'sha yerda bir ayolni ko'rsa, o'sha yerda ham fitna fasod bo'ladi. Shuning uchun hadib kabristonni ziyorat qilib urishdan ayollarni qaytardilar. İkinci şart, ayollar kabristonni ziyorat qilishligi uchun qo'yilgan shartlardan tabarruj yo'q bo'lishligi, ya'ni ochiq-sochiqlik bo'lmasligi. Uchinchi shart, kabriston ziyorat qilishligiga qo'yilgan shartlardan ayollarda kabristonga borib johiliyat da'volarini qilmaslik. Ya'ni o'likka dod solib yig'lash suyengen tağı mı deyin, şöngen bağı mı deyin deyken geplerde kılıçlik bana bu ayollarda kabristanlı ziyaret kılıçlığı da kaytarlıgen nesillerden. Eğer şu manilerden halı bulsa ayollar hem hatta ki ibret üçün kabristanlı barıp kabirlerde kuruşluğu şeriat icazet verdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir ayolda olduğunu unuttular. Oğlunun kabrini aldığı türüp dadla yığılıyorken ayolladı. Kurup durup biz ki bana ayol kabrıda ziyareti ki keyilgen. Lekin naşari iştikli yaptı. Oğlunu kabrını aldı da dostlar yığılı yaptı.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ya hada ya hazihi ittaqillah deganlar, ey sen Allohdan qo'rqin desalar, haliga ayol Rasul sallallohu alayhi vasallam tanimasdan ilayka anni nari tur degan. Sen meni musibatim boshingga tushmagan, agar boshingga tushsa meni holatimni tushunib yetarding degan. Xuddi haligi yuqorida aytgan misolimizga o'xshaydi-da, ya'ni inson har bir bosqichda o'zini eng dunyodagi shu baloning tagida qolgan odamman deb o'ylaydi. U bosqichdan o'tgan odam aslida uni bu holatiga qarab kuladi. Xuddi kali yuqorida aytganimiz, yosh bolani o'yinchog'ini olib qo'ysa dodlab yig'laganda unga nisbatan hayot mamot masalasi, lekin u yoshdan o'tgan odam buni holatiga qarab gohida kuladi. Shu narsaga shunchalik qayg'u qilishligiga. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech narsa demasdan bu ayolni oldidan ketganlar. Chunki tushunib yetmayapti hali ham u o'lish nima degani, oxirat nima degani, hatto farzand o'lishi ham shu bilan hamma ishlar tugani degani emas, buni tushunib yetmadi bu ayol. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uylariga ketganlaridan keyin odamlar aytishadiki, bu Rasululloh dedi. Bu Rasululloh desa qo'rqichisi qani deydi. Haliga ayol ajablandi. Rasululloh desa bir tasavvur qiladiki, qo'rqichilar bilan bir yuradigan odam bo'ladi u Rasululloh. Shuning uchun oddiy odam bo'lmasa kerak deb o'ylab men jirkibman deydi. Rasulullohligini bilmabman deydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uylariga uzr so'rab keladi. Ya Rasululloh, men sizni tanimabman deydi. Rasulullohning javoblari shu bo'ldiki, As-sabru inda sadmatil ula. Endi sabr qilganing befoyda, chunki sabr birinchi zarbada bo'ladi deganlar. Hamma bosqichni o'sha paytida sabr bo'ladi. U bosqich o'tib ketgandan keyin emas, ya'ni. Ana bu Takassur surasi aslida Qori'a surasidan keyin kelganligini bir hikmatida ulamolar aytishadiki, Qori'a surasi Al-Qori'a degani qiyomatni ismi bu. Qiyomat surasi degani. Qiyomat zikrini surasidan keyin Takassur surasini keltirib Alloh taolo Al-Hakumut Takassur deganda bir ma'no yotadiki, qiyomatni eslashlikdan sizlarga chalg'itgan narsa bu takassur bo'ladi. Dunyoda narsalarda kim o'zarlik o'ynashlaring, ya'ni. Demak, inson agar oddiy odamlarga o'xshab emas, oxiratda ne'matni ko'paytirib yashashlikni istasa, bu narsadan chiqishlikda birdan bir yo'li ilm bo'ladi. Alloh taolo oyatda, ikkala oyatda ham ikki marta mana shu narsani ta'kidladi. Sawfa ta'lamun, summa kalla sawfa ta'lamun deb. Bu bosqichdan chiqishligimizni bir yagona yo'li mana shu ilm. Agar ilm bilan bu bosqichda dunyodan chiqilmasa, inson qabrdagina buni tushunib yetadi xolos. Yoki qiyomatda jahannamni ko'rgandagina mana bu haqiqatni tushunib yetadi. Qul qawli hada astagfirullah li va lakum subhanakallohumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astagfiruka allohumma va atubu ilayk.